Oli Majlis Senatining Yoshlar, Madaniyat va Sport masalalar qo'mitasi hamda xalq deputatlari Toshkent shahar kengashining qo'shma yig'ilishi bo'lib o'tdi. Toshkent shahar hokimligida o'tkazilgan tadbirda mahalliy budjet mablag'lari sarflanishida jamoatchilik ishtirokini ta'minlash hamda xalqsevar, xalqparvar komissiyalar faoliyati ko'rib chiqildi. Ma'lumot berilishicha, mazkur komissiya mamlakatimizda qurilayotgan namunali uylarni aholiga berish tartibini nazorat qilib, bu boradagi muammolarni o'rganadi. Hozir shu haqda. Shaxsan prezidentimiz o'zini tashabbusi berildiki, bu yil xabaringiz bor, 1-sentyabrga qadar 53 ming xonadonga namunali uy-joy beriladi. Siz bilan biz vazifamiz endi shu xalqparvar komissiyani ichiga kirib yordam berish deputatlar. O'zini okrug darajasida joylarga chiqadi. Shu deputat o'zini okrugidan ro'yxat bo'lsa, oladida bapurja o'rganib, kengashga hisobot berish kerak. Bu odam to'g'ri kirsa bo'ladi ro'yxatga. Endi bu odamni uy-joyga ehtiyoji bor. Degan narsaga sizlar javob berasizlar ro'yxatga. Yig'ilishning asosiy masalasi mahalliy byudjet mablag'lari sarflanishida jamoatchilik ishtirokini ta'minlash masalasi bo'ldi. Qayd etilishicha, davlatimiz rahbarining byudjet jarayonida fuqarolarning faol ishtirokini ta'minlash bo'yicha qo'shimcha chora-tadbirlar to'g'risidagi qarori asosida 2021 yil may oyidan boshlab tuman shaharlarda, 2022 yil 1 yanvardan e'tiboran esa respublikamizning barcha tuman shaharlarida davlat byudjetining 5%ini jamoatchilik fikri asosida shakllantirish yo'lga qo'yildi. Bu yil 2021 yildan tajriba tariqasida 14 ta tuman tanlangan. Bunga mablag' 2021 yilda davlat byudjetida tomonidan 92.7 milliardga yaqin pul mablag' ajratildi. Xususan Toshkent shahrining bitta tumani tanlangan, Uchtepa tumani. Albatta bu Uchtepa tumaniga 5 milliard 622 million so'm ajratib berildi va bitta jamg'arma tashkillashtirilgan fuqarolar uchun jamg'arma degan o'sha jamg'armaga o'tkazib berilgan. Navbatdagi masala mintaqaviy yo'llarni ta'minlash uchun yoqilg'i birligidan undiriladigan tushumlar masalasi bo'ldi. Yig'ilishda deputatlarni tushumlarning taxminiy summasi, ularning sarflanishi, asfaltlar uchun ajratiladigan mablag'lar qiziqtirdi. Biroq Moliya vazirligi xodimi bu savollarga aniq javob qaytara olmadi. Pul bir yilga taqsimlanyapti. Mana bizlar iste'molchimiz da, biz ham benzin quyamiz. Shundan bir 600 milliarddan ko'p degan pul e'lon qildi. Shu to'g'rimi? Bir yilga. Hozir summasi bo'yicha agarda o'sha ruxsat bersangiz, sizga nima qilsam, yozma ravishda sizga ma'lumotni taqdim qilsam. Qaysi javob berganingizda men ikkinchi savol berardim. Mana masalan, bizlarda ko'chada yuramiz, asfaltlar dabdala bo'lib ketgan joylar bor. Agarda shu asfaltlar mana masalan, Mirobod tumani yoki Yashnobod tumanida asfaltlar ko'chadagi katta yo'llar buzilsa, shunga biz kutib o'tirishimiz kerak emas. Shu har bir tumanda o'zi shuni tuzatadigan tashkilot bo'lsa, shu tumandagi shu asfaltlarga ayniqsa shu katta ko'chalardagi javob beradigan qilib majburiy qilib qo'ysangiz, ertaga ular shuni tuzatmasa, buzilgan mashinaga ya yarilgan, yirtilgan balonlarga shular bo'yniga, shuni bo'yniga qo'yadigan bo'lgandagina bu tizim ishlaydi. Bo'lmasa tizim ishlamaydi. Yig'ilish davomida Oliy Majlis Senat raisining Toshkent shahriga tashrifi yakunlari hamda Senat va Kengash qarorlari ijrosini o'rganish masalalari ham ko'rib chiqildi. Gulnora Qoraboyeva, Asror Ibrohimov, Yoshlar.